Mash'um zamonlarda vino zavodiga aylantirilgan masjid tarixiga yuzlansak. Kamina Dervishnot va men unutilgan tarix haqida hikoya qilaman. Namangan shahridagi Atoullaxon To'ra masjidi yoki Ota Valixon To'ra masjidi Sumalak Guzar mahallasi markazida, Uychi ko'chasida joylashgan. U Majzub Namangani qurdirgan ilk masjid o'rnida 1914-yili sodir bo'lgan zilzila va tasodifiy yong'indan keyin qayta barpo etildi. O'shanda homiylikni Majzubning nabirasi Imom Atoullaxon To'ra o'z bo'yniga olgan edi. 1915-yilning bahorida usta mulla qirg'iz qurilishni boshlagan. Masjid gumbazida aylana bo'ylab kufiy xatda kalima tayyiba bitilgan. Ichkarida g'isht ustunlar sirli qoplamalar bilan bezatilgan. Yuqorisida kufiy xati bilan Alloh va uning sifati yozilgan. Qurilish 1917-yili yakunlangan, ammo Atoullaxon To'ra va usta mulla qirg'iz o'rtasidagi kelishmovchilik sababli ishlar 1918-yildan 1922-yilgacha to'xtab qoladi. Natijada masjid qurilishi hashar yo'li bilan tamomlandi. Biroq 1920-yillar oxirida Sovet hokimiyatining dinga qarshi siyosati masjidni nishonga oldi. Atoullaxon To'ra masjidi 1929-yili yopilib, omborxonaga, 1933-yili xotin-qizlar klubiga aylantirildi va hujralar buzildi. 1935-yili masjid Namangan shahar ijroiya komiteti qarori bilan vino zavodi tashkil qilish uchun ajratilib, unda 1980-yillar oxirigacha vino ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bu holat Stalinchilik siyosatining muqaddas makonga nisbatan tajovuzini yaqqol ko'rsatadi. Nihoyat Atoullaxon To'ra masjidi 1986-1987-yillari davlat inspeksiyasi tomonidan ta'mirlanib, undan 2 yil viloyat rassomlari ko'rgazmasi sifatida foydalanildi va 1989-yildagina masjid diniy idora ixtiyoriga qaytarildi. Tarixning boshqa unutilgan sahifalariga sayohat qilishni istasangiz, Dervishnot sahifasiga obuna bo'ling.